Kimdir? Voy jin, ahmoq, san ham befarosat ekansan boru. Qo'yaman. Assalomu alaykum, opa. Voy, uzr, sal qo'polroq bo'laman, o'tirsam bo'ladimi? Hozir qarang, sizdan bitta iltimosim bor edi. Hozir mana bitta ko'chada odamlardan so'rayapman, kibr ekanda, yordam berishmayapti. Iltimos, qarashingiz kerak. Man bu man, bu Jennifer Lopes, mani jonim. Amerikada ikkalamiz romantika qilyotgandik balkonda, mana ko'rayotgan bo'lsangiz. O'sha payt itim kelib asabimni buzdi. Anavi gav gav borku, ana o'sha, uni yaxshilab bitta so'kib berdimda. Mana keyingi holat, mana qarang, manga hayron qarab xafa bo'ldida. Mana, tushunasizmi? Keyin uni so'kib bergandan keyin xafa bo'lib, manga asabimni buzib, fuck you ko'rsatib ketib qoldi. Mana fuck you ko'rsatayotgan rasmi. Jinniroqmisiz? Yo'q, jinniroq emasman. Keyin fuck you ko'rsatdi, keyin yo'qolib qoldi, tushunasizmi? Bekinuvda jahlim chiqib ketdida, bekinib oldi. Qidirdim rosa, 12 yildan beri qidiryapman, ha. Mani gav gavni yaxshi ko'rardimda man. Hozir endi uni gumonlanuvchini qidirib yuribman man. Mani gav gavimni o'g'irlab ketishgan, gumonlanuvchi. Bu birinchi rasmi, kameradan olganman. Mana ikkinchi rasmi, Photoshopda bu, o'zini haqiqiy rasmini topolmadim. Mana uchinchi rasmi, manga qarab kulib ketdida, iflos asabimni buzib, tushunyapsizmi? Kulmasdan gapiring. Uzr, Mani bo'pti. yonimda gapiryapsiz. Mana bu to'rtinchi rasmida hali sani topaman deyapti manga. Qarang, asabimni buzib. Qani, yo, o'xshamas ekan. Kech qolsam ekan, a? Bir qarang, mana to'rtinchi rasm. Hazillashyapsanmi? Yo'q, hazillashayotganim yo'q. Bor, вообще qiziq narsani история ng. Mana. Bor. Voy, to'xtang, mana bu uchinchi rasm bu. Hozir borib bitta urib, travmatologiyadan joy qildirib qo'yaman. Xohlasang. Cho'ta bor, o'xshamas kuchugim Нормальный sizdan qilib emas. qil. Yo'qol, nima bu? G'ijimlamang, voy, man bu o'g'rini rasmi yo'q, cho'ta o'xshavyapti boru. G'ijimlab qo'yaman, shu чечевичный суп ni boshingdan quyaveraman hozir. Unaqa demang, asabim yomon, ha deyman, qo'rqib ketasiz. O'zi itam adashmagan ekan, sanga fuck you ko'rsatib boru. Qarang, bitta iltimosim bor edi. Qaysi ashulachini yaxshi ko'rasiz? Tur yo'qol degan ashulachi yo'q. Yo'q, Munisa Rizayeva. Bitta tashxis, opa, qarab turing. Ana bir sekundda chiqarib beradi. Yana bunda boru, manga Sanga qarang. Kasha qilib berib qo'ygan joyim bormi? Opalayapsan, bor. Yana bunda bor, effektlar bor, 8 konsert Nima qo'yayotgan. qiling? O, eshitib tur, yordam beraman dedingiz. Tanlama, biz qo'yaman hozir. Konsert varianti, bitta eshiting. Ko'rasizmi, haqiqatdan konserti. Yana bundan Instagram, TikTok, Facebook bormi? Bormi? O'shanda любой videongizni MP3 bilan скачать qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi, без подписка. Buni nomi Sovet Insta Bot.